Ayni damda Dubai House съёмка jarayonidamiz. Bu yerda klientlar rosayam ko'p, savdo avjida. Bulardan eshitgan gaplarim orqali sizlarga yana обзор qilib berishda davom etyapman. Вешалка da turganda bunchalik ko'rkamligi ko'rinmayapti. Mana shu model qizlarimizda internetlarda ko'rib, kelib xarid qilyapmiz. Ko'proq обзор qilib berishsin deyishdi. Shu uchun shunaqa modeldagi jemperlarimizni hammasini подряд ga birma-bir reyslarimizda ko'rishinglar mumkin. Turkiyani Nur firmasiniki. Qaranglar, qanaqa chiroyli, расцветка sini qaranglar. Qishda kayfiyatim bo'g'ilmasin deydigan ayollarimiz uchun modellar L dan 3XL gacha Dubai House O'zbekiston bo'ylab доставка qilib berishadi. Tugmalarini qaranglar, mayda-mayda нежный Swarovski камушка lar bilan ishlov berilgan. Yechilishi judayam qulay. Мех kiyolmayman deydigan onaxonlarimizga mexini bemalol olib tashlab kiysangiz ham bo'laveradi. Cho'nchaklari ham judayam qulay, o'zi yengil. Buni qarang. Lekin issiqligi uncha-muncha дутый kurtkalarni ham o'rnini bosa oladi.